Xolida opa obodonlashtirish tizimida 25 yildan buyon mehnat qilib kelayotgan fidoi ayollardan. Erta tongdan ishga kelar ekan Xolida opaning har kunlik maqsadi shahrimizni yanada obod qilish, atrofni chiroyli va rang-barang gullar bilan ko'kalamzorlashtirish. Eng muhimi, bugun ular o'z ishlaridan mamnun va xursand. Ashta shaharda obod qilamiz, gullar ekamiz. Qo'limda 20 ta qizlar bor. Gullarni hammasini ekamiz, o'tiramiz. Sharoitlarimiz yaxshi. Mana shu ishimizdan xursandmiz. Agar ishing yaxshi bo'lsa, undan ko'ngling to'lsa, albatta bu ishni o'z yaqinlaringga ham ravo ko'rasan. Xolida opa yillar davomida ishladi, mehnat qildi va asta-sekin o'z yaqinlarini ham obodonlashtirish tizimiga jalb etdi. Bugun uning yonida 5 nafar jiyani hamda singlisi Mahbuba opa ham ishlab kelmoqda. Hozir bu yerda siz bir o'zingiz emas, opa singil, ya'ni jiyanlaringiz bilan ham ishlaysiz-a? Ha, opa singil jiyanlarim bilan ishlayman. Bula sizni opizlar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. O'zingim bo'ladi. Mana oldi ishga kirganlar 18 yil bo'ldi. Sizga necha yil bo'ldi? O'zimga kelsam 10 yil bo'ldi. Mana mana shu ishimiz o'zimizga juda ham yoqadi. Ish jarayonida hamma narsani o'rganib, gul ekishlarni. Singlingiz chaqirdilar sizni ishga? Singlim chaqirdi meni ham. Mana o'zimga juda ham yoqadi ishim. Gul ekishlar mana ish qiladi. Hozir bu yerda jiyanlar ham ishlashadi. Ha, jiyanlarim ham ishlaydi bu yerda. Qo'shnilarim kelib ishladi. Ular pensiyaga chiqib ketdi hozir. Ular ham 6 yil, 7 yil ishlab, mana shundan pensiyaga chiqdi. 3-4 ta qo'shnilarim ham ishlab ketdi. Xolida opaning jiyanlaridan biri Tursunboyning asosiy ishi gullarni parvarishlash. Shu Xolida opa orqali kelganman. Necha yildan beri ishlaysiz? 6 yildan beri. Ishingiz o'ziga yoqadimi? Albatta. Nima vazifani bajarasiz asosan? Men asosan unaqa gullarga suv quyaman. Sug'orish ishlarida mana shunaqa. Shu ekin ishlari, hasharlar bo'ladi. Boramiz. Hammamiz ish qanday o'tib ketganini o'zimiz ham bilmay qolamiz-da ba'zida. Baribir qarindosh urug'lar bilan oilaviy ishlash boshqacha. Boshqacha bo'ladi-da. Bu ta'sirot ham bor-da, bunday qarasa. Shahrimizni gulzorga aylantirish uchun astoydil mehnat qilib kelayotgan Xolida opa kabi barcha xodimlar har qancha e'tibor, har qancha e'zozga loyiq. Bugun Toshkent shahar hokimligi obodonlashtirish bosh boshqarmasi tomonidan ushbu xodimlar uchun barcha tumanlarda ishchi vagonlar, maxsus mavsumiy kiyimlar joriy etilmoqda. Xullas, obodonlashtirish tizimida o'zgarishlar juda katta. Biz Xolida opa kabi ushbu tizimda faoliyat yuritib kelayotgan har bir xodimga poytaxtimiz obodligi uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz.